Angliyadan, Londondan hammaga salom. Mana Londonda eng sershovqin bo'lgan ko'chalardan bittasidamiz. Hozir inshaalloh mashinani парковка qilib, piyoda, xudo xohlasa, Big Ben tomonga yo'l oldik. Inshaalloh, xudo xohlasa, Big Benni oldida turib bir chiroyli videolar qilib, hamma joyda ko'rsatishga harakat qilaman. Har bir Angliyani tabiati, Angliyani havosi o'zgacha, ta'riflab bo'lmaydi. Real, haqiqatdan ham ajoyib. Bizni vodiyliklar biladi, Shahmardonni havosiga o'xshaydi. Tog'li havo qanaqa bo'ladi? Перевал ni havosiga o'xshaydi. Muzdek. Свежий qilib qo'yish, свежий qilish uchun doim kofe ichib yurish kerak. Shuning uchun Angliyani fuqarolari kofega mukkasidan ketgan bo'ladi hammasi.